Baka, sen ko'p qizlar bilan gaplashgansan-ku. Qanaqa gaplashsam bo'ladi? Menga qara, Baka. Qizlarning ko'ngli nozik bo'ladi. Ularga chiroyli muomala qilib yaxshi. Voy chiroyli qizim. Menga qo'yib ber. Ishon. Hozir. Siz juda ham chiroyli ekansiz. Juda ham go'zal ekansiz. Muomalam yoqyaptimi? Ana bir minut, xo'p. Voy. Ey qara. Ana qarzingdan 100 dollar berib tur. Nima qilasan? Voy, o'zing aytding-ku chiroyli muomala qilgin deb. Chotki muomala qildim, endi restoran. Ber, ber tur. Gaplashma. Yetadi, yetadi. Mana paxta mashinada ovqatlanamiz. Ko'chi zo'r. Ha. 13 Pro Max yaxshimi, 14 Pro Max yaxshimi? 14 yaxshi. Qancha turadi? 1400 naqa. 1400 berib tur. Nima qilasan? Qarzingdan berib tur jonimga. Qaysi joningga? Kechagi jonimga. Voy, kecha tanishib, bugun jonim yasab oldingmi? Qarzingdan berib tur. Qarzsan-u sen. O'shani berib tur. Voy. Endi 14 bo'ldi. E, ovqatlan. O'zing, o'zing, o'zing. Vay paxa. Bugun ikkalamiz bir xil kiyinyapmiz. Qari, ertaga tug'ilgan kunim esizdami? Albatta esimda. Nimaga esimdan chiqadi? Esimdan chiqqan kuni bir sekund. Yaxshimisan? Oq jentri yaxshimi? Qora jentri yaxshimi? Qora. Ertaga qizimni tug'ilgan kunida shunga qora jentri sovg'a qilmoqchiman. Haligi qarzingni hammasini ber. Paxi? Ha? U senga kim? Jonim. Sen unga kimsan? Men sigir. Hello. It's me. Qarzingni ber. Pashol. Live my life as a thug, nigga, until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me toast and shit.